مشهور کسا همه ایشتگن اونو که گنده تکرار لیمز عمرنی اغرلی بلاد کزگن آدم اناشو اغرلی قلی یوری بر آدمنی اولدرشیگن سبب بولده قاتلیگن قلده تتشده قاتلی قلنگی چون قتل قلنشلگی کریک اونو قتل قلنشلگی چون حکومده اجراقیگن آب چکشده شونده آخرگی تلگی سورالده آنما بر کوریه دیده حالی اغرلی معقول طلب آناسانی کرگزم اب گلد آناسی آنکی گنده تلیزی چکاریم تلیزدن بیت دو افوالی علومم نالدن دیده تلینه چکاری گنده شد تشلب تلینه ازوب بیرگه تشلبی بارد آناسانی تلینه ازوب تشلب نمه دیده لو لم یکن هادا لسان مشجعن لی فی الجرایم ما فقط تو حیاتی اگر منشو تل meni günah masiyat qilishlikka shijoatlantirmaganida hayotimdan ajramagan bo'lardi. Bu nima qilganida bu? Bu tuxum o'g'irlagan. Shu ko'chaga qadam bosib chiqib, qo'shinlikka kirib tuxum ko'tarib chiqqan edi. Hayotida o'g'irlikni boshlagan. Lekin bilmaydi o'g'irlik ekanligini bu bola. Bu bola kichkina, o'g'irlik nima, to'g'rilik nima bilmaydi. Bilmay qilib keldi. Ona, alhamdulillah, balam katta bo'lib, ko'chadan uyga rizq topib kelyapti. Keyinchalik bu tuxum tovuqqa aylandi, qo'yga aylandi, xullas katta-katta ishlarga aylandi. Kim boshladi bu ishga? Ona boshladi. Agar shu til meni gunoh qilishlikka shijoatlantirmaganida, men hayotimdan ajramas edim. Agar yoshligida tushuntirib qo'yilganida bu narsa mumkin emasligi, haromligi, shu ishga yana davom etib kirishib ketmasdi. Demak, rostgo'ylik omonat, yolg'onchilik xiyonat. Bu ona xiyonat qilganida bolasiga. Harom ishni yaxshi ish deb yolg'on gapirganida. Bolasini o'g'irlikka ona o'zi o'rgatdi. Shuning uchun o'zini bolasini kamiketigi bilan ihtiyoji bilan ishi bo'lmagan ota. Nimang bor, nimang yo'q, nima kaming bor, birodan bir narsani tortib olmagin, bir narsani o'g'irlab kelmagin. Ota agar parvoz qilmaydigan bo'lsa, bola ko'chadan topib boradi shu ehtiyojini. Bolangizning qo'lida bir narsa ko'rdingiz. Siz pul berganingiz yo'q. Telefonmidi, ruchkamidi, kitobmidi, nima edi? Sizdan pul olgani yo'q bunga, lekin qo'lida turibdi. Qayerdan olding? So'rang. Soring. Chunki katta gulxan ham nimadan boshlanadi? Kichkina uch kundan boshlanadi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez-tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.